soch oldirish uchun hamma har xil pul to'laydi. Sartarosh stilistlar ham hozir o'zlariga stavka qo'yib olishgan. Lekin mijozning cho'ntagiga umuman qaramaydigan ideal va mohir sartaroshlar ham yo'q emas. Rahmat, Doron. Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum aka, qalaysiz? Yaxshimi? Sochimni olib qo'ying, iltimos. Xo'p, xo'p aka, 10 ming so'm bo'ladi. Menda 5 ming bor edi. A, 5 ming? O'tiring. O'tiring, o'tiring. Cho'tki qilib olib qo'yamiz, xavotir olmang, hammasi normal bo'ladi. 5 ming so'mga olib qo'yamiz. O. Hozir yo'lda 2 mingni ishlatdim, shu 3 ming qoluvdi-da. 3 ming, ha? Xavotir olmang aka. Cho'tga o'tiraman. 3 ming so'mga yana nimaga o'tirmoqchisiz? O'tiring, xavotir olmang, olib qo'yamiz cho'tki qilib. Так, нормально. Bakimdan qoldiring. Okay. Anaqa hali uyga ketishim kerak, o'shanga 1,5 ming yo'l kira qilaman. 1,5 ming qoladi-da. 1,5 ming. 1,5 mingga olib qo'yishim kerak, to'g'rimi? Biz mijozdan qaytarmaymiz, xavotir olmang. 1,5 ming so'mga olib qo'yishimiz mumkin. Ha, okay.